7. Avgust kaç ama 1. Avgust'ta Uzbekistan ketken mi? Taşak ketken mi? 1. Avgust'ta Uzbekistan. Aa, ben imkan taysa kılışımız için hazır kereyim bu. New York shahri Brooklyn tumanidagi Kings Bay kutubxonasida o'zbekistonlik immigrantlar uchun AQSh soliq tizimi va soliq deklaratsiyasini to'ldirish qoidalari mavzusida seminar uyushtirildi. Tadbirda Amerikadagi soliq tizimi bo'yicha zarur ma'lumotlar berildi. Hamda yig'ilganlar savollarga buxgalteriya va soliq hisob bo'yicha mutaxassislar, asli o'zbekistonlik Kamol Ganiyev va Yevgeniy Milovanovlar javob berishdi. Kamol Ganiyev soliq to'lovchilar yoddan chiqarmasligi lozim bo'lgan quyidagi sana va raqamlarni eslatdi. 15-aprelgacha o'tgan yil inkom taksini ko'rsatib, daromadlarni va xarajatlarni ko'rsatib, nalog soliq deklaratsiyasini to'ldirib yuborish kerak. 15-aprel ba'zi kompaniyalar uchun 15-mart shu oxirgi kuni deb hisoblanadi. Shuning uchun bizani vatandoshlarimiz shu sanani eslariga qoldirishlari kerak. 15-aprel. Mutaxassis kimlar soliq deklaratsiyasi topshirishi lozimligini ham tushuntirib o'tdi. Endi qonun bo'yicha agar biron kishi o'zini uchun shaxsiy tadbirkor bo'lib ishlasa, misol uchun Uber yo Lyft yo truck shoferi bo'lib ishlagan bo'lsalar agar, ular bir yil davomida $600 oshiq ishlagan bo'lsalar agar, ularga uje majburiy income tax qilish shart. $600 bir yilda oshiq bo'lsa, income tax qilish shart. Agar W2 formaga ishlagan bo'lsalar agar, har yil summasi o'zgaradi-yu, lekin taxminan 5000 oshiq daromad bo'lsa agar W2 formaga, ya'ni ishchi bo'lib ishlagan odamlar, ularga tax qilish shart emas, no ko'pdan ko'p vaziyatlarda ularga kamgina qaytarish, soliqni qaytarish vaziyati bo'ladi. Shuning uchun ularga ham juda kerakli shu inkom soliq nazorati, soliq deklaratsiyasini to'ldirish. Suhbat chog'ida Kamol Ganiyev o'zbekistonlik muhojirlar soliqni hisoblash davrida yo'l qo'yadigan asosiy xatolarni ham sanab o'tdi. Eng katta xatolar shuki, ular ba'zi daromadlarni eslaridan chiqarib, misol uchun 4 ta ishxonada ishlab yil davomida 3-tasini inobatga olib, bittasi eslaridan chiqyapti. Shuning uchun yilning oxirida hamma esiga keltirishi kerak, qaysi ishxonalarda qancha taxminan ishlagan, shu formalarni harakat qilish kerak, ko'rib, shularni inobatga olib, daromadga qo'shish. Ikkinchi xarajatlar, shu naqd xarajatlar bo'lsa agar, hamma kvitansiya resitlarini olib qo'yish kerak. Ana shu ikkita eng katta xatolar bo'lyapti. Seminar davomida qaytariladigan soliqlar bo'yicha ham ko'p savollar tushdi. Mutaxassislar ushbu pullar kimga va qaysi sharoitda qaytarilishini ham batafsil tushuntirdilar. Endi qarang, qonunni Amerikada shunday yozganki, agar oila kam daromadli bo'lsa-yu, kichkina farzandlari bo'lsa agar, 17 yoshdan yoshroq, kam daromadli oilalarga subsidiya beradi, ya'ni davlatning yordami kelishi kerak deb qonunni shunday qilib bu davlatda yozgan. Shuning uchun bolalaringiz bo'lsa, daromadingiz kam bo'lsa agar, 52000 kamroq bo'lsa agar, kamgina bo'lsa ham yordam beradi. Lekin qancha daromadingiz shu 15000 yo 20000 yaqinroq bo'lsa-yu, 3 ta farz, kichkina yosh farzandingiz bo'lsa agar, ko'proq pul olasiz. Shuning uchun vazirat kattaroq bo'ladi. Даже максимум возвратом алыш мүмкін. IRS связывается с... Семинарның яна бір маруззатчысы Евгений Милованов бухгалтерия ва солық төлаулары хысабатыны юрытыш бойча 20 иллік тәжірібеге еген. Унга көрі савал-жауапга асасланган тадбирлар албатта самара берады. Семинар прошел очень успешно. Seminarimiz muvaffaqiyatli o'tdi. Qatnashchilar kerakli ma'lumotga ega bo'ldilar va olgan bilimlari soliq deklaratsiyasini to'ldirishlariga qo'l keladi degan umiddaman. Odamlarni qiziqtiradigan savollar juda ko'p. Bu kabi seminarlar ana shu savollarni mutaxassislarga berishga imkoniyat beradi. Eshitgan javoblari esa o'z maslahatchi buxgalterlarning oldiga ancha tayyorlanib borishlari uchun xizmat qiladi, deydi Yevgeniy Milovanov.
с каким-то определенным багажом знаний. Семинар o'zbekistonlik immigrantlarning Bruklinda faoliyat ko'rsatib kelayotgan nodavlat vatandosh O'zbek Amerika Federatsiyasining 2019-yildagi ilk tadbiri bo'ldi. Federatsiya prezidenti Norxo'ja Sodiqovga ko'ra, tashkilot bundan buyon muhojir vatandoshlarning Amerikadagi hayotida shu kabi maslahat axborot ko'magi bilan ham ishtirok etishda faol bo'lmoqchi. Nimalar bilan shug'ullanish kerak? Biz vatandaşlar arasında o'tkazilgan suhbatlarımız, so'rovnomalarimiz natijasida shuni aniqladikki, biz turli sohada vatandaşlarımızı seminarlar uyushtirishimiz kerak. Birinchisi bu soliq masalasida seminar bo'lsa, bugungi kundagi aktual narsa. Yana 3 haftadan keyin seminar rejalashtirdik. Bu strahovka, soliq to'g'risida seminar bo'ladi. Tashkilot Amerikadagi vatandoshlar uchun yil davomida shu kabi yana qator boshqa o'quv seminarlari, foydali muloqotga asoslangan uchrashuvlarni o'tkazishni rejalashtirganini ham tadbir davomida e'lon qildi. Solih Ahyoyev, Amerika ovozi uchun Nyu-Yorkdan.